Akalar, boqma buqalarni ham qatoriga o'tib oling, xudo xohlasa. Boquvga tayyor, yemga tayyorlardan ko'rsatib qo'yamiz, chunki salqin tushyapti, kunlarimiz qaytyapti, issiqlar qaytib qolsa, xudo xohlasa, bir oydan keyin bemalol, sentyabr oyiga o'tgandan keyin anaqalarini tirs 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 etib bir 3 oy yemlasangiz, yangi yilga, archa bayram bo'lib turibdiyu. Hammaga assalomu alaykum, assalomu alaykum, Mahmud kanali obunachilari, ashaddiy chorva ishqibozlari, akalar, ukalar. Hafta kuniga shanba bo'ldi, 2026 yil 15 avgust sanasiga Andijon viloyati Xo'jaobod tumani Xo'jaobod chorva bozoridan boqma buqalarimizni ma'lumotlarni berishni boshlab bordik. Поддержка duoda bo'lib turasizlar, bitta bittadan layklarni bosib qo'ysanglar, xudo xohlasa, biz boshladik, akalar. Akalar, mana orqalarni ko'rib ko'rasizlar. Aka, sizlardanmi? Ha, sizlardanmi, aka? Narxlar necha puldan boshlanyapti, aka? Narxlar aka 17 milliondan tortib 21 milliongacha. 17 million, 21 million. Mana shular hammasi sizdanmi, aka? 17 million nechidan boshlayapti 17 million deganingiz? Va u yoq ham sizniki. Ha, u qizil. Qizillikkacha. Akalar, 17 milliondan degan mollarimiz bo'ylari 1.5 plus 17 milliondan 21 milliongacha mollarimiz bor ekan. Narxlarini chiroyli aytishdi. Bu bozorlarimiz ozgina xalq tomonga arzonlab qolibdi. Aka, bularga qiziqqanga telefon nomer berib qo'yamizmi? Telefon nomer beramizmi? Qiziqqanlarga telefon qilishdan to'ramizmi, aka? To'g'rimiz aka, 94 94 023 023 0037. 0037. Akalar, aytilgan telefon nomeriga telefon qilib, qolgan ma'lumotlari akalarimiz o'zidan olinaveradi. Onlayn savdosi bor. Aka, dastlabkasi chiqyaptimi? Dastlabkasi bor. Qayergacha chiqyapti, aka, dastlabkasi? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab, a? Bozorlarni bersin, aka. Akalar, vodiy bo'ylab dastlabkilari bor ekan, xudo xohlasa, bemalol tortinmasdan, o'ylanmasdan telefon qilinaverar ekan, akalar. Xo'p. Sizlardanmi, aka? Bitta. Necha pul deyapsiz, aka, mashina? 25 deyapti. 25 deyapsiz. Bozor narx bermadimi, aka? 21 beryapti. 21 berishdi. Telefon nomer beramizmi qiziqqanga, aka, bunga? Yo'q, telefon nomeri yo'q. Bozor sotamiz, aka. Bozoringiz bersin, aka. Buni egasi bormiki bularni? Xo'p, akalar, molni orqa ketlarini ko'rib qo'rasizlar. Mollarni bo'ylari 1.15, 1.20 ga yaqin mollar. Aka, mollar kimdan ekan? Aka, hormanglar. Assalomu alaykum, charchamayapsizlarmi? Necha puldan boshlangan narximiz, aka? 20dan 24 ga dur. Chekadan qoradan boshlanyaptimi, aka? 20dan kami bor. Mana shu 20mi? Akalar, 20 milliondan 24 milliongacha baholar aytilyapti ekan. Aka, mollar 22dan kam bor, ular 23 dan kam. 23, ular 22. Mollar, aka, bir xil sinashga berilaverami sog'lomligi? Ha, sog'. Telefon nomerlarini chekib beriladimi onlayn savdoga? Ayting, aka. 23,5 bering. 3lik. 93lik 446 446 61 61 66 telefon nomerlarga telefon qilib, qolgan ma'lumotlari akalarimiz o'zidan olinaveradi. Onlayn savdosi bor. Dastlabkasi chiqyaptimi, aka? Vodiy bo'ylab, a? Akalar, vodiy bo'ylab dastlabkilari bor ekan, xudo xohlasa. Bozoringizni bersin, aka, charchamanglar. Xo'p, akalar, keyingi ma'lumotlarga o'tib olyapmiz. Uzoqqa ketaman. Uzoqqa ketib gaplashganlar. Ha, bo'pti, bering. Xo'p. Oldi egalari bormikan, sizlardanmi, aka? Egalari bor sizdanmi, aka, bular? Yo'q, egalari. Ketib qolishibdi. Xo'p, akalar, keyingi ma'lumotlarga o'tib ko'raylikchi. Sizlar bozor, aka, charchaman, sizlarmi? Ha, bizdan. Nechta, aka? 5 ta. Mashqoradan boshlab Mashqoragacha. Xo'p, akalar. Mashqoradan boshlanyapti ekan. Yaxorish. Nechi pul deyapmiz aka narxlarini? 20 million. 20 million. Hammasiga bir xil aytyapti shunda. Ha, qo'yisi yo'q. Mollarni bir hafta sinashga berilaveradi sog'lomligi. Telefon nomerlarini beramizmi aka qiziqqanga? 93lik. 93lik 217 217 99 96. 99 96 telefon nomerlariga telefon qilib qolgan ma'lumotlari akalarimiz o'zidan olinaveradi. Onlayn savdolari bor. Dastlabkisi ham aka uni. Ha, vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab, ha? Vodiy bo'ylab tekin dastlabki xizmatlari bor. Aka, bozoringizni bersin, charchamanglar. Xo'p, keyingi ma'lumotlarga o'tamiz akalar, xudo xohlasa. Mollarimiz egalari bo'lsanglar, ma'lumotlarni olamiz. Aka, hormanglar, sizlardanmi mol aka? Ko'ringlar akalar. Mana shu oqdan boshlanyaptimi aka? Mana shundan boshlanadi. Ya'ni anavi qizilgachami? Mana shungacha, shungacha. 5 ta bo'layotgan aka. Nechi puldan aytyapsiz? Aka, 20 milliondan kami bor. Hammasiga bir xil aytilyapti shunda. Bir xil aytilyapti. Mollar sog'lom, bir haftadan keyin berilaveradi. Berilaveradi. Telefon nomerlari beriladimi qiziqqanlarga? 90lik, 90lik 624 30 3 17. 33 17. Akalar, aytilgan telefon nomerlari telefon qilib qolgan ma'lumotlar akalarimiz o'zidan olinaveradi. Onlayn savdosi bor. Dastlabkasi ham chiqyapti aka buni. Dastlabkasi bilan aka. Qayergacha? O'zbekiston bo'ylab. Butun O'zbekiston bo'ylab. Akalar, butun O'zbekiston bo'ylab O'likta viloyatiga dastlabkasi chiqaverar ekan. Bozoringizni bersin aka, charchamanglar. Xo'p, keyingi navbatdagi buqalarimiz. Hormanglar aka, sizlardanmi mollar? Nechta aka soni? 5 ta. Chekkadan boshlanganda 5 tami aka? Ha, qizildan buyog'i 5 ta. Nechi pul deyapsiz aka, mana shu kichikrog'ini? 18dan 26 gacha. 18 dan 26 milliongacha mollarimiz bor ekan. Mollar bir hafta sinashga berilaveradi aka, salomatchiligi. Telefon nomerini aytamizmi qiziqqanga aka? 94lik 030 0025. Akalar, aytilgan telefon nomeriga telefon qilib qolgan ma'lumotlari kimga qiziq bo'lsa, akalarimiz o'zidan olinaveradi. Onlayn savdosi bor. Dastlabkasi qayerga chiqyapti aka buni? Vodiy bo'ylab aka. Vodiy bo'ylab dastlabkilari bor ekan akalar. Bozoringizni bersin aka, charchamanglar. Xo'p. Keyingi ma'lumotlarga o'tamiz akalar, xudo xohlasa ma'lumotlarimizni. Juda kam bo'lib qoladi, kam so'ragan bo'ladi. Mashaga baylaring. Mashaga baylatmi? Hali Hop, sekin, sekin, sekin. Hop, akalar. O, tulba baylaylik, mana joy kiraylik. Tulbaga bayladi. Akalar, navbatdagi molimizni ma'lumotlarni xudo xohlasa egalaridan olish harakat qilamiz. Shveti ham bor akalar, sementali gibridi ham bor akalar. Bo'ylari 1.15 plyus desa ham bo'laveradi. Mollar 2 dona ekan. Hozir orqasini bitta ko'rsatib qo'yamiz aka, imkon qilsak. Shvetimiz orqasi akalar, bunisi orqasi. Buni joy tor bo'lib qoldi akalar. Ko'rsatish. Molni farqlanishi. Nechi pul aytyapsiz aka bunga? Ikkoviga. Donagachi? 27,5 dan. Bir xil aytilyapti ekan ikkoviga. Bozor berdimi narx aka? Endi keldinglar. Mollar sog'lom aka, xudo bir hafta sinashga berilaveradimi? Ha, bir hafta. Telefon nomerini aytamizmi aka qiziqqanga? 91lik 725 725 27 77. Akalar, telefon nomerlariga aloqaga chiqib qolgan ma'lumotlar akamiz o'zidan olinaveradi. Onlayn savdosi bor. Dastlabkasi qayergacha aka buni? Vodiy bo'ylab. Bozorlarni bersin aka, charchamanglar. Keyingi ma'lumotlarimiz akalar, xudo xohlasa egalarini topsaklar ma'lumotlarni olamiz inshaalloh. Mollarimiz o'ta go'zal, chiroyli holatda. Xo'p, Qirg'izistonning mollari. Aka, hormanglar, charchamayapsizlarmi? Nechi puldan boshlanyapti ekan mollarimiz? Egasi aka, mollarimiz nechi puldan boshlandi bugungi narxi? Nechi pul aytyapmiz o'zi? 20 dan. Hammasiga bir xil aytilyaptimi shundan aka? Qiziqqanga telefon nomerlar beramizmi aka bularga? Bozor sotamiz-a. Bozoringizni bersan aka. Xo'p, akalar, keyingi ma'lumotlarga o'tamiz. Hop, hop, hop. Aka, bozor narx berdim bunga. Necha berishdi? 22,5. Necha pul aytyapsiz o'zi bunga aka? 25 million xayri kami bor. Molni ko'rib ko'rasizlar akalar, orqasini bitta ko'rib ko'rasizlar. Aka, telefon nomeri beramizmi qiziqqanga? Bozor sotamiz, a? Bozoringizni bersin, aka. Xo'p, akalar. Keyingi ma'lumotlarga o'tamiz, xudo xolasa. Mana akalar mollarimiz. Hormanglar aka, charchamayapsizlarmi? Sizlardanmi aka mollar? Sizlardanmi? Savdo qilyapmiz. Ikkoviga savdo qilyapsizlar. Necha pul berdinglar aka ikkoviga? 43,5. Sizlar mana shu molimizga, keyin mana molimizga 43,5 million baholar berilyapti ekan. Shvetdimi? Narigi bilanmi? 200 ming kam 50. Kim beryapti ekan uni? Akalar berishyaptimi? Akalar, mana shvetimiz bilan mana olamizga 50 millionga 50 millionga 200 ming so'm o't bering deyapti ekan akalar. O'ta go'zal. Ma'lumot undan ma'lumot akalar, xudo xohlasa sizlarga. Xo'p, mollarimiz bozorga olib chiqib qo'yishgan, egalari yo'q, shunga hayron qolaman akalar. Bozorga nima yo'q pishgan ekan molni. Aka, mollar kimdan ekan? Sizlardanmi? Sizdanmi aka? Nechta? 101 million qilyapti. Buxorogacha? Akalar, beshoviga 102 million baho berilyapti ekan molni. Tepalar Shoratda bozorda akalar. O'zi necha pul aytyapmiz bularga aka? Aka 105 million deyapti, 102 million qilyapti. Oz qolibdi xudo xolasa. Beshtasini. Beshovini. Bozorlarni bersan aka. O, mana bu shved. Sizlarmi aka mana? Egasi bormi-ki? Aka, sizlardan emasmi mol? 30 million 200 mingga bermayapti. Necha pul aytyapsiz o'zi aka? 35 million. 35 million, hali kami ham bor. Bittami aka, bu yana bormi? Qiziqqanga telefon nomeri beramizmi bunga aka? Sotamiz, xudo xolasa. Bozorlari bo'lyapti ekan akalar. Gapni oling. Yo'q, xudo xohlasa olaman aka, mayli, rahmat. Bu maslahat qiladigan aka ukangiz bo'lsa, rosa meni so'rang. Mabodo yomon pul bo'lgan yo'q. O'zingiz yomon emas, lekin puli ham yomon emasda. Buni sizdan olgandan keyin boqib baraka topish kerak. Sizga beribdi Xudo, bizga ham bering. Sizni orqali bizga ham nasib qilsin. Bering, endi hali og'irini yuklab olsak qiynalamiz biz. Xudo xohlasa. Pallari teng bo'lsa, sizga ham bo'lsa, Xudo bizga ham bersin. O'rtada bering. Akalar, bozorlari bo'lyapti ekan shu shvetimizga. Necha pul berdingiz aka shvetga? 30 million 300. Akalar, mana shvetimizga 30 million 300 ming so'm baho berilyapti ekan. Barakasini bersin, bozorlarni bersin akalar. Keyingi ma'lumotlarga o'tib olamiz. Bundan ham kuchliroq. Telegram hammasi mana shu. Bozor necha pul berdi? Bozor necha pul? 24 million berdi. Necha pul deyapmiz aka buni? 28. 28 kami bor a? Aka, telefon qilsa ham sotaveramizmi aka buni? Telefon qilsa ham sotaveramizmi buni aka? Bo'lsa mana shu yerda sotamiz. Sotilmay qolsa sotaveramiz. Telefon nomerini aytib ko'raylik aka. 93lik 440 49 59 a? Akalar, aytilgan telefon nomeriga telefon qilib qolgan ma'lumotlari akamiz o'zidan olinaveradi, onlayn savdosi bor. Aka, kelishsa dastlabkasi ham chiqadimi buni? Dastlabkasi qilinaveradi aka. Bozoringizni bersin aka. Xo'p, akalar, keyingi ma'lumotlarga o'tamiz. Greenfoot so'ragan akalarimizga Greenfootlarimiz ma'lumotlarni berib qo'yamiz akalar. Aka, o'sha bittami? Necha pul deyapsiz aka bularni? 30 dan kam. Uchoviga ham bir xil aytilyapti shundan keyin. Akalar, 30 milliondan xayri kam bor deb aytilyapti ekan. Mollar sog'lommi? Bir xafa tashlashga berilaverami aka? Telefon nomerlar beraman qiziqqanlarga aka. 93. 93 253. 253 78 20. 78 22. Aytilgan telefon nomerlarga telefon qilib qolgan ma'lumotlari akamiz o'zidan olinaveradi, onlayn savdosi bor. Dastlabkasi chiqyapti aka buni. Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab aka. Vodiy bo'ylab dastlabki xizmatlari bor ekan. Bozorlarni bersan aka, charchamanglar. Xo'p, keyingi ma'lumotlarga o'tamiz. Buqalarimizni buqalariga. Aka, mollar sizlardanmi? Nechta aka? To'ra. Mana shu qora bilan to'rov, a? Nechi pul aytyapmiz aka narxlarini buni? 30 milliondan tushgan kami bor aka. To'rovga ham bir xil kami aytilyapti. Uyda yali emasmi? Mollarni bir hafta sinashga berilaverami aka sog'lomligi? Telefon nomerini aytamizmi qiziqqanga aka bularga? 90 148 70 68. Akalar aytilgan nomerlarga bemalol aloqaga chiqib, qolgan ma'lumotlari akalarimiz o'zidan olinaveradi, onlayn savdolari bor. Dastlabki chiqyapti aka buni. Kelishamiz aka uni sog'lom. Kelishilgan holda, xudo xohlasa. Bozorlarni bersan aka. Xo'p. Xo'p, sementalga semenshinniy bo'lgan gibridlardan xudo xohlasa. Sizdanmi hoji aka? Kimdan aka? Sizdanmi? Aka sizdanmi mollar? Mendan aka. Nechta to'rovmi? Yo, bittasi hozir uchtasi sotildi. Uchovi qoldi hozir. Ikkitasi mendan, bittasi o'rnasi mesin. Mocha ketadi 3 ta qoldimi? Ha, o bitta qorasi ham bor. Ko'p. Ha, mana yonidagi qora ham bor, ha? Necha pul aytyapsiz narxlarni aka Aka bularga? 34 dan deyapmiz. 34 dan har Uchtasi ekan bor. sotildi, shu manovi, mana ikkitasi kichiklari sotildi 95 millionga. Buni olib ketishdimi? Ha, olib ketyapti. Qaysilar sotildi aka buni hozir tushunmay qoldim. Monovi sotildi aka. Sotilganlar sherigi mana aka. Ha, bu bittasi qoldi. Necha puldan olishdi buni aka? Xabarim yo'q aka. Xabar. Akalar mollar o'ta go'zal. Aka bularga telefon nomerini aytib qo'yamiz qiziqqanlarga. Sotilib ketadi aka. Sotilib ketadi aka. Elektr boryapti. Ovoragarchilik bo'lib qoladi. Ha? Mayli aka, bozoringizni bersin aka, charchamanglar. Xo'p, akalar. Bugun bozor qiziyapti shekilli, xudo xohlasa. Qaysinga beryapsiz aka bahoni? Mayli olib turib yuboring uka. Bo'ldi, hop aka. Bo'ldi. Boring baraka. Xo'p, akalar. Nima sotadigan? Bilan olib borib olay. Baylash osonda. Xo'p. Bugun bozor qiziyapti akalar, xudo xohlasa. Keyin ketuvdim. Semental so'raganlarga sementallari ham bor ekan akalar, xudo xohlasa. Aka bu mollarni egalari bormikin? Sizlardanmi aka? Ha, mana aka. Nechta aka soni? Qaysidan bu? Mo ola bilan qora yonidagi? Ekan. Nechi pul deyapti aka bularda? Bularda aka 70 kami bor dedi aka. Ikkov jupiga. Ha. 70 million kami bor. Buni 27 ga bermadi aka. 27 ga berilmadi. Telefon nomerlar aka qiziqqanga beramizmi bularga? Yonamiz aka. Ayting aka. 88 88 lik 404 404 77 72. 77 72. Bunaqa mollardan aka sizda doim bo'ladi? a? Doim mas'ul bor. Bo'ladi. Ha, bor. Ha. Telefon qilsa xudo xohlasa bemalol topib qilib berilaveradi. a? Ha, xudo xohlasa aka. Akalar aytilgan telefon nomeri telefon qilgan ma'lumot akamiz o'zidan olinaveradi, onlayn savdolari bor. Dastlabkilari ham chiqami aka buni? Kelishib aka. Kelishilib, xudo xohlasa. Kelishib. Bozoringizni bersin aka, charchamanglar. Mahmud o'z kanali aka. Xo'p, keyingi ma'lumotlarga o'tamiz. Egalari bormi aka buni? Mashhad egasi. Sizlardan emasmi aka bu? Yo'q, bizdan emas. Egasi bormikin bularda? Egalari yo'q ekan akalar bu mollardan. Xo'sh, Sotilgani deb ko'rsatib qo'ying 38 oldi. mana katta. Akalar 38 millionga baraka bo'lgan molimiz. Kilosi 500 tepasi chiqadimi xudo xohlasa aka? Ha, ko'p keladi. 550 ga yaqin. a? Olganga sotganga Alloh baraka bersin akalar. Xo'p, keyingi ma'lumot. Ana ana mol, mana mol deydi akalar. Oo. Mollar kimdan ekan aka, hormanglar? Sizlardanmi aka? Bizdan. To'rovi ham sizlardanmi? Mana bilan mana bilan. Moq, ichovi. Nechi pul aytyapsiz aka bularga? 33 ering. 33. 33 million. Nargischi aka? 31 ering unga. 31. Sizni qanday telefon nomeri beriladi aka bularga? 88. 88 lik. 393 393 38 38. 38 38. Avstriyskiy semental Greenford. Greenford avstriyskiy semental akalar. Ma'lumotlari, savdolari, barakalari kimga qiziq bo'lsa akamni telefon qolgan ma'lumotlari. Dostavkasi bor, kelishgan. Ma'lumotlar olinaveradi. Barakani qilgandan keyin olib borib yetkazib beramiz. Xudo xohlasa bozor bo'lib dastavkalar bor ekan. Bozorlari bersin aka, charchamanglar. Rahmat aka. Xo'p, keyingi ma'lumotlarimiz aka. Mollardagilar siz emasmi o'rtog'i? Aka, ha? Smetal nechi pul deyapsiz aka bularni? 40dan 80, ha? Bozor bermadimi hali? Bunga qiziqishganga telefon nomeri berib ko'ramizmi? Telefon qilsa aytib yuboraman. 90lik. 548 0777. Akalar aytilgan nomerga telefon qilib qolgan ma'lumotlari Qo'shtog'amiz o'zidan olinaveradi, onlayn savdolari bor. Dastlabkasi chiqqan buni kelishsa xudo xohlasa. Bozorga chiqib ko'radi. Ha, boshla bor, tashlab beraman. Ha, mashinalarimiz bor ekan xudo xohlasa. Bozoringiz bersin aka, charchamanglar. Akalar xudo xohlasa boqma buqalarimizning ma'lumotlari qo'ldan kelgancha sizlarga yetkazish harakat qildik akalar. Videolarimiz manfaatli, foydali bo'lgan bo'lsa, bitta-bittadan layklarni bosib, kanaliga obuna bo'lmasdan kuzatayotgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib qo'yasiz, chunki shunaqangi manfaatli, foydali videolar Mahmud kanalida berib borilyapti. Keyingi ma'lumotlarga o'tamiz. Poddeşka duoda bo'lib tursanglar bo'ldi, xudo xohlasa.